Yo'q bo'lsa qurib o'ylar. Sizlar bilan Minecraft. Bugungi videomizda mana shu orqamda turgan o'rolchada men u survivalmi, ukam kreativ bo'ladi. Ukam meni qiynashga harakat qiladi. Qani ketib biz uka salomlash. Pastda Yo, o'tirib. WhatsApp negerlar, Fitk. Negerlar WhatsApp. Negerlar. Sen meni olmasam uchun neger deysan. Ashtasan Bugungi edi. videomizda shu o'rolchada yashashga harakat qilamiz. Men ekranda xalaqit berib turaman. Survival. Survival qilishim vaqt beradi. Hayvonot bog' qilibsan-ku bersan. Orolni. Orolni tanishtirishga harakat qilaman. Bu yerda shunday orolcha maydagina. Nima qilyapti bu? Tuxum to'p. Ana skeletni o'ldir. Skeletni o'ldir. Biz daraxt chopamiz. Daraxt kerak bo'ladi. Ey, o'tyapti bu hali. O'laman o'zi. Menga farq Chop yo'q. beramiz, chop beramiz, chop beramiz. O'laman. Qara. Ana o'ldim, iflosdan deb o'ldim ana. Неужели bot? Suvga kirma. Mana bu yoqqa ana qil, nima qil, nima qil. Daraxt chop. Tuxumni o'tamiz. Yana daraxt chopamiz. Bitta bo'ldi. Так, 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 так. O'rmon yo'qmi iflos? Uchta bo'ldi daraxtimiz. Chopamiz, chopamiz, chopamiz. To'rtta bo'ldi. Где-то beshta kerak. Beshta bo'ladi. Bestak o'tamiz. Короче, men bu yerdan qochib ketishim kerak. Ana shu qisqana gapimni gapira olay. Meni maqsadim mana shu ro'jadan qochib ketishim kerak. Ukam menga xalaqit beradi. Tezroq, tez, tezroq, tez, tez, tez. Menga nimalar kerak O'rmon yonib bo'lyapti? ketyapti. Iflos o'rmon yo'qolibdi. Ki o'zi uchun biroz. Oy, yo'q, ammo yonib ketadi, ammo sen o'ldirmoqchimisan sen meni? Qara, o'ldirasan endi. Qiynab o'ldirmoqchimisan sen? Tosh qazib olamiz desam bu yoqqa hammasi graviy ekan. Minecraft meni ustimdan kuldi. Daraxt ekib qo'yamiz. Nima qilyapti? Tsunami qiling bu yerni, Firdavs. To'xta, o'chirishga ko'raman beraylik. Butun Ay, yo'ndim. Böyle so'roq bo'lgan juda men Nimaga? Bo'lolmaysiz böyle. Böyle o'zichalik. Rosa qilib berdi buni. Bizda ishimiz yo'q-ku. Сразу olamiz, сразу qochamiz bu yerdan, tamom. Kon topishim kerak, kon topishim. Yana qochib ketamiz, tamom. Bu yoqqa ham suv bor ekan. Bunga ahamiyat bermaymiz do'stlar. Yo'q, tuproq qildi. Ha, Firdavs tuproq sana. Ha, hadi. Nima deyapsan, iflos? Urma mani. Urma! Narsalarim. Shapalovdan, shapalovdan yeysan. Narsalarim ber. Urba mayda kreativgasan. Urba mayda kreativgasan, iflos. Nima qildi? Keyingi video chiqsa xohlasangiz like va uni bosib qo'yinglar. Izmir almas tasha. Almas tasha. Yo'q. Kuyt almas tasha. Kuytmisan? Yo'q. Ha, nimasi? Yo'q. Do'stlar, aytib qo'ying, ikkinchi qism bo'lsinmi, bo'lmasinmi? O'sha qilib ikkinchi qism olamiz keyin. Ikkinchi qismga men ukamni qo'ylayman kreativ bo'lib. Давай negerlar beringlar. Ana bu daraxt zayibal qildi, zayibal. Daraxt chopamiz, eshak deb shunday narsani yondirib ketdi, iflos. Daraxt chopish kerak. Qayoqqa ben turaman tamom. Ishim yo'q mana. Samar. Iflos. Narsalarim qani mana? Qitirlab ketmangda. Daraxtim qani? Uchdi edi daraxtim. Qitirlab ketmang. Iflos nima qilyapsan? Faqat to'rt toshga tushib Na krovatda drop qildi. Ota drop ustasi qilaman. Qimirlab Emotional damage. Sana nima? Paqirib undan ko'ra bitta. A few moments later. Nigger. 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 Qo'shim negerni oldidan. Qoraboyni oldidan. Sizlar videoga like qo'yib, like berib qo'yinglar. Qani tezroq. Sizdan o'tib ket, o'tib ket oxir. Xotin qo'ng'iroq qilaman emas, atrofga qilaman. Keyinchi. Sumchaga kir, ichkariga kir. Tutolmayman baribir. Yo'q. Tashqariga chiq endi, tashqariga chiq, tashqariga chiq. Yag'ir. Qo'rqinchga ketaman amada. Zibal qildi bu. Ey, o'ldirma. Vizerni buni shunaqa qiynaydi bu akani. Uka degan bir akaga yordam beradi. Bunaqa narsalar yo'q-da. U eshigini oladi. Shopida daraxt yesa. Yeysan hozir, bunisi qismga. Man kreativ bo'laman. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Qancha qilsa oladi. Unchalikdan keyin davom chiqadi, man kreativ bo'laman. Ukam shunaqa xo'rlayman man. Shunaqa xo'rlayman, tug'ilganga pushaymon qilaman. Qarg'adim, Xudoga so'ldim. Hammasi kulib qo'ydim. Kulib ham qo'ymadim, qarg'adim, nagli qarg'adim. Cho'pim olaymi? Rahim shafqat yo'q asanga. Rahim shafqat yo'q asanga. Sizga podarka. Qani? Qani olaman buni? Ha? Olsangiz oling. Eshak, izvotsiya qilib ustimdan bu. Nagli izvotsiya qilyapsan ha? Da, shunaqa. O'sha gapini eshitdim, teni tiqani deganini. Jiprot tashlaydi bu. O'shda berdan so'ramiz. O'sha gapingizni to'g'ri aytasiz. Hamma joyni so'qib tashladim o'zi. Qoch! To'xta, qayerga ketyapsan? Qochamiz. Qoch, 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 qoch. Qayerga qochasan? Tutib oldi yana eshak. Nima qilading sen eshak? Ha? Kuchuk, mul, it. Qoch, qoch, qoch. Ha, sen shaqadan bu icha olmaysan endi. Qarang, sizga bir minut vaqt bo'lsin. Xatim esa qil. Yo'q, kuchay. Давай. Meni qiynayapti do'stlar. Lagonam bosqanglar, men buni keyin qiynayman. Shunaqa qiynayman. Oh, akajon bo'ldi, kechiring deydi keyin. Ey! Eshakni o'ldir, molni o'ldir, uraman o'lasan. Akasi suv bo'lki. Bo'ldi, tamom. Sen hali shoshmay tur. Fotihalar Bir- O'laman ota-ona shunga. 2% qoldi jonim. 1% qoldi. Eshak! Tezroq o'ntalar yig'ilsin. O'zim bilaman nima qilishni. Atayin qo'yib qo'ygan unaqa tuzoqlarni. Tushadi deb. Mani narsalarim qani? Buf deydi yana. Eshak. Ha, shoshmay tur. Saqlayapti bu. Narsalarim qani mani? Bu ham izdotsiya qilyapti Minecraftdan ustimdan. O'ylaman hozir. Bug bo'lyaptimi? Minecrafting bug bo'libdi. Farqi yo'q menga. Shak! Buf buf de. Buf. Desam zaybat qiling creeper porlatib. Qoch. Darslar bo'lsa o'sha yoqqa. Qani? To'g'ri shu. Sama bunda tuzoq taxlab qo'y cho'p. Parkur markur taxlab qo'y cho'p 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 biroz. Cho'p cho'p. Zayba. Qoch qoch qoch. Endi narsalarni tiqay joyga tiqding-ku. Baqilatinglar. Ro'zimonman. Cho'p mana tepadan va tezroq qilishga taxlab qo'yay. Urib bo'lmaydi bu eshakni. Endi men o'ylaganim hamma o'ylab bo'ldi уже. O'sha gapni to'shki, to'shni. Tezroq tezroq cho'p. Tezroq tez tez tez. Qil. Nima qil? Qoch! Qoch! Tez qoch! Men o'lib ket. Endi nimalar quryapti bu menga? Mayli kutamiz, keyin qochib ketamiz. Bu yoqqa endi kesib yoraman do'stlar. Time playtime. Ana bu yerda do'stlar, ukam qurib o'ldi. Nimadirlardir. Давай. Nimadirlardir qo'lida. Nima qildi? Qayerdan spawn qil? Tishding sen spawn qilaman deb. Bu yerdan chiqamiz, bu yerdan qilamiz, bu yerdan qilamiz, bu yerdan sharp sharp. O'ldirma mani. O'ldirganim yo'q-ku. Kel qilning kuni muchoqlaysan. Aldash gunoh. Aldash gunoh. O'ldirma. O'ldirma. Tang nimadir qo'yganda bu. Ketaymi do'stlar? Men o'ldirib yotibsan sen. Siz bir nimjon bola ekansiz bu. Ana endi böyle qoch. Da, Qoch. Qoch. To'xta, bir narsa qo'layman. Nima qilasan? Ko'rasiz. Chatda qo'yib turing. Nimadir qilyapti bu. Nima qilding? Tushib ketdim. Qaytadan spawn qil. Spawn point qilibdi bu. O'lishim kerak. O'zim o'ldiraman sizni. Sen uchun. Kayf qil. Emotional damage. O'ting, shappi. Ha, spawn olmani. Qildim-ku. Tushib ketdim. Чмо? Böyle tamam, молодец. Qo'ch, ana shu o'tib ketaman. Давай, ana yoqqa. Ya bismillah. Ya bismillah. Ya bismillah. Ana o'tdik, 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 o'tdik. Молодец. Ha, bot. Qanasan bot? Tugatamizmi? Ha, tugatamiz. Ko'rasan, masalan, anaqa o'tdim. O'tdim, ko'rasanmi? Botsan sen. Do'stlar, shular videolarim shulardan iborat edi. Sizlar videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ukam meni azobladi. Keyingi qismda o'yinlarga yig'ilsam, men uni azoblayman. Unda hammaga xayr, xayrlashib qo'ying. Sobirlar. Hammaga xayr. Sifatli banner, avatarlar va previewlar kerak bo'lsa, mana shu kanalga tavsiya etaman. Bu kanalda juda ham qiziqarli preview, avatarkalar va bannerlar chiqib boradi va sizga ham yasab berishadi. Juda ham unaqa kam narxlarda yasab berishadi va sifatli bo'ladi. Masalan, rekerga yasab berishgan Minecraft parkour haqida. Tepaga chiqadigan bo'lsa, ko'p odamlarga masalan futbol haqida, parkour haqida yasab berishgan. Juda ham sifatli va yaxshi dizaynga ega. Pastga tushsangiz menga ham yasab berishgan, yangi videomga treyler qilib qo'yaman, bunga menga ham yasab berishgan.